Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xusufning Dunyo o'zbeklari nomli teledasturi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun bu bizni odatdagi dasturimiz emas. Odatdagi dasturimizni biz bir soatlar muqaddam yakunladik. Bu navbatdan tashqari efirga chiqishimiz bu. Bugungi mavzuimiz dunyo siyosati, xususan Amerika Qo'shma Shtatlari va butun Yevropa Ittifoqi davlatlarining qahru g'azabiga duchor bo'lib kelayotgan Rossiya bu gal o'z g'azabini Qozog'istonga yo'lladi. Mana shuni sabablarini tahlil qilamiz. Nima uchun Moskva, nima uchun rus siyosatchilari bugun Qozog'iston va uning prezidenti Nursulton Nazarboyevga qarshi ekanliklarini tahlil qilamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari o'z ittifoqchilari Buyuk Britaniya va Fransiya davlatlari bilan kuni kecha Suriya davlatiga, Suriyaning harbiy qo'shinlari turgan garnizon va ximiya urushida ishlatiladigan zaharli moddalar ishlab chiqadigan zavod va fabrikalarga, laboratoriyalarga havo zarbalari, raketa, tomagaf raketalari orqali havo zarbalarini berishdi. Bunga qadar Birlashgan Millatlar Tashkilotida bir necha marotaba bu masala muhokama qilindi. Ana shunday bir paytda, ana shunday muhokamalarning birida Qozog'iston davlati Rossiya davlatini himoya qilmay betaraf ovoz bergani bugun Rossiyani Kremlni Vladimir Putinning g'azabiga uchradi. Biz o'tgan ko'rsatuvlarimizning birida Rossiyaning mana shu Ataka urushidan keyin taklifi bilan shoshilinch suratda Birlashgan Millatlar Tashkiloti yig'ilish chaqirib, Rossiya aytdiki, bu raketa zarbalari qonunsiz edi. Amerika Qo'shma Shtatlari va uning Suriyaga qurol raketa yuborgan, urush ochgan ittifoqchilari jazolanishi kerak deb Birlashgan Millatlar Tashkilotiga murojaat qildi. Uning bu murojaatini ko'pchilik, umuman Birlashgan Millatlar Tashkiloti a'zolari qabul qilishmadi. Uni tarafida 2ta, 3ta, 4ta davlatlar himoya qilib chiqqan bo'lsa, 5-6ta davlatlar, lekin ODKB davlatlari hammasi uni himoya qilib chiqdi, lekin Qozog'iston betaraf qoldi bu safar. Albatta, Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi vakil, Qozog'istonning vakili prezident Nursulton Nazarboyevdan bemaslahat bunday harakatlarni qila olmaydi. Biz o'tgan galgi yig'ilishlarimizda ana shu Birlashgan Millatlar Tashkilotida Rossiyaning Amerikaga qarshi mana shu malomati ko'rib chiqilgan, zudlik bilan ko'rib chiqilgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti yig'ilishida eng avvalo Birlashgan Millatlar Tashkilotining yig'ilishni olib boruvchi raisi kirish so'zi bilan boshlab berdi. Undan keyin so'z Rossiyaning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi Vitaliy Churkindan keyingi vakili Vasiliy Nebenzaga berildi. Vitaliy Churkin vafot etganidan keyin kutilmaganda Amerika Qo'shma Shtatlarida o'z ish joyida vafot etganidan keyin keyinchalik uni zaharlar o'ldirildi deyishadi. Bu endi boshqa mavzu. Vitaliy Churkin juda mashhur edi. Diplomat sifatida Rossiyaning doimiy xaloskori va jasoratli himoyachisi sifatida juda beshafqat diplomat siyosatchi edi. Uning o'rnini Vasiliy Nebenza egalladi va u nutq so'zladi. Undan keyin Buyuk Britaniya vakili, Amerika Qo'shma Shtatlarining vakili Nikki Haley xonim, undan keyin Buyuk Britaniya va Fransiya vakillari va ulardan keyin Xitoy so'zga chiqib, Xitoy vakili o'rtada turib
yomonlamadi ham yaxshilamadi ham Rossiyani tarafini olmadi. U Amerika Qo'shma Shtatlari raketalar otib urush ochib noto'g'ri qildi deyishini kutgan edik, lekin u Xitoy Rossiyani bu gal tarafini olmadi va ulardan keyin so'zga chiqqan Qozog'istonning yosh va kelishgan diplomat vakili ingliz tilida so'zladi va u so'zlaganda Amerika Qo'shma Shtatlari raketa otib noto'g'ri qildi deb biz sizga aytgan edik, lekin keyin ovoz berish jarayonini biz kuzatmagan edik. Bugun ma'lum bo'ldiki, o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari Suriyaga havo zarbalari yuborib, raketalar orqali Birlashgan Millatlar Tashkilotining sanksiyasisiz, ruxsatsiz mana shu urush ochgani bu noto'g'ri bo'ldi deb og'zaki gapirgan bilan, lekin ovoz berish jarayonida demak u Rossiyani qo'llab-quvvatlamagan yoki Amerikaga qarshi bo'lmagan, betaraf qolgani mana bugun ma'lum bo'ldi kecha. Va Rossiyaning eng mashhur teleko'rsatuvlarining birida Rossiyaga qarshi keskin bayonotlar yangray boshladi. Biz hozir siz bilan birga ana shu jarayonni boshlanishini tomosha qilamiz. Информационная программа «Настоящее время. Азия» в Бишкекской студии. Я Шавкат Трубаев. Здравствуйте. Вначале краткий анонс основных тем выпуска. Имперское давление. Российские политики требуют наказать Казахстан за слишком самостоятельную, по их мнению, внешнеполитическую позицию. Казахстан будет стараться делать вид, что он абсолютно вот в каких-то шагах обладает самостоятельным курсом и не собирается следовать России. Насилие в законе. Запад. Mana ko'rib turibsiz, biz hozir sizga Rossiyaning eng mashhur teleko'rsatuvlarining biri haqida Nastayashe Vremyaning Bishkekdagi studiyasidan ko'rsatilgan O'rta Osiyoga oid siyosiy ko'rsatuvlar programmasining bosh qismini olib ko'rsatdik. Eshitgan bo'lsangiz, Qozog'istonni slishkim haligi mustaqil siyosati Kremlga yoqmaganligi haqida iddaolar yangradi. И теперь подробности. Официальная Астана не будет реагировать на реплики российских политиков по поводу голосования Казахстана в Совете Безопасности ООН по Сирии. Напомним, представитель Казахстана воздержался во время этого голосования. И вот в программе «Воскресный вечер» на телеканале «Россия» общественные деятели и депутаты Госдумы пренебрежительно и свысока высказывались о внешней политической самостоятельности Казахстана. Подобные выпады периодически звучат в российских СМИ, но казахстанская сторона считает, что они не наносят урона отношениям двух стран. Продолжит Айнур Коскина и Сергей Хершвит. Почти провокационные высказывания российского тележурналиста Владимира Соловьева в отношении Казахстана уже не новость. Но в этот раз он превзошел сам себя. Или нам ждать, что следующий Майдан будет направлен как раз на Казахстан и в Казахстане, чтобы его оторвать от России? Первый заместитель председателя Комитета Госдумы по делам СНГ, евразийской интеграции и связям с соотечественниками Константин Затулин пошел еще дальше. Он считает, что Россия должна ограничить некой красной линией уровень самостоятельности Казахстана во внешней политике. Казахстан будет стараться, он и так старается делать вид, что он абсолютно вот в каких-то шагах обладает самостоятельным курсом и не собирается следовать России ни признание Крыма, ни признание Абхазии, ни признание России. У него свои отношения с Турцией, у него свои отношения международные. Это надо понимать, но надо смотреть, чтобы это не переходило через красную черту. От внешнеполитического ведомства Казахстана никакой официальной реакции не последует. Вице-министр иностранных дел не считает высказывания участников телепрограммы официальными. Время от времени, к сожалению, в нашей соседней дружественной братской стране появляются такого рода высказывания. Прежде всего, мы ориентируемся, как я уже говорил, на официальные высказывания государственных органов Российской Федерации. Программу Соловьева на РТР можно смотреть на всей территории Казахстана в выходной день в прайм-тайм. Но министр информации и коммуникации Даурен Абаев даже не знает, кто такой Владимир Соловьев.
Соловьев, кто такой Соловьев? Ведущий Российской Федерации. Я просто, честно говоря, не знаю такого журналиста. Оған ешқандай қарамай, ешқандай мән беру мүмкін. За это не надо смотреть и не надо реагировать. Я считаю, что Казахстану не надо реагировать и давать ответы на высоком уровне. О том, что российские политики время от времени делают непозволительные выводы в сторону Казахстана, признают и в Министерстве иностранных дел. Безусловно, мы будем предпринимать определенные меры для того, чтобы такого рода мнения, высказанные рядом экспертов ли, политических ли, общественных ли деятелей, не оказывали никакого урона отношениям стратегического союзничества, братским, дружеским отношениям между нашими двумя государствами. Казахстан связан с Россией не только двусторонними соглашениями, но и многочисленными коллективными договорами в рамках Евразэс, ОДКБ и ШОС, но при этом демонстрирует собственную позицию по многим внешнеполитическим вопросам. Айнур Коскина, Сергей Хиршфельд, «Настоящее время. Азия». Судьба. Aziz do'stlar, biz hozirgina sizga Rossiyaning eng mashhur tele dasturlaridan birining boshlovchisi Solovyov va uning eshittirishida ko'tarilgan mavzular haqida mavzularga bag'ishlangan ko'rsatuvni birgalashib tomosha qildik. Endi buni bir tahliliga o'tsak. Demak, eslatib o'taman, Birlashgan Millatlar Tashkilotida Rossiyaning talabi bilan AQSh va uning ittifoqchilari Suriyaga havo hujumlari uyushtirishi noqonuniy bo'lgani munosabati bilan yig'ilgan, chaqirilgan yig'ilishda Qozog'iston vakili Xitoy vakilidan keyin so'zga chiqdi. Xitoy Rossiyani ham, Amerikani ham himoya qilmay, o'rtada turib diplomatik juda chiroyli qisqagina gap qilib 3 minutdan oshmadi. Boshqalar 5-10 minut gapirganda Xitoy 3-4 minut gapirib, shu diplomatiya qilib chiroyli chiqib ketdi. Hech kimni tarafini olmadi, faqat urush bilan, raketalar otish bilan maqsadga erishib bo'lmaydi. Hamma masalani, muammolarni, kelishmovchiliklarni stol atrofida muzokaralar yo'li bilan hal qilishimiz darkor deb juda chiroyli diplomatiya bilan chiqib ketdi. Keyin so'z olgan Qozog'iston vakili to'g'ridan to'g'ri Rossiyani himoya qilib, Amerika Qo'shma Shtatlari Suriyaga qurol bilan o'qtalishi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining ruxsatsiz raketalar hujumi uyushtirishi, o'z ittifoqchilari Britaniya va Fransiya bilan bu xalqaro qonun qoidalarga zid deb bayonot bilan chiqdi. Lekin ovoz berish jarayonini biz kuzatmagan edik. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha ovoz berish jarayonida Qozog'iston har qalay betaraf qolgan. Rossiya ancha yakkalanib qoldi dunyo miqyosida, lekin kechagi yig'ilishda ham ODBK'ga a'zo davlatlar uni qo'llab-quvvatlagan bo'lsa Rossiyani, lekin Qozog'iston bir safar betaraf qolishni lozim topgan. Albatta, Qozog'istonning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi vakili, diplomati hech qachon Qozog'iston rahbarisiz, Nursulton Nazarboyevsiz bunaqa nimaga bormaydi. Xo'sh, endi qarang, bir marta shu ovoz berishda betaraf qolgani uchun mana ko'rdingiz, hozir biz ko'rsatuvdi qana qilib Solovyov va uni butun Gosduma deputatlari, haligi federatsiya, Sovet federatsiyasining a'zolari, ular juda katta siyosatchilar, Rossiya davlatining voizlari, mana qanaqa hujum qilishdi. Hattoki bittasi o'sha Solovyov aytdiki, biz endi dedi, bu mana bu Ukrainadagi maydon dedi, mitinglar sekinasta dedi, Qozog'istonga ko'chishini tomosha qilamizmi deb qarang, shantaj qilyapti. Chunki men sizga aytay, sobiq ittifoq respublikalari davlatlari, mana bizni O'zbekiston va butun mana shu Bivshiy Sovetskiy Respubliki deydi. Sobiq ittifoq davlatlari hammasida notinchliklar bo'lsa, Rossiyani qo'li bor. Mana Ukrainadagi maydonni Qozog'istonda ko'rishimiz mumkin deb shantaj qilyapti. Chunki Rossiya maxsus xizmatlari istasa, ertaga Qozog'istonda ham bitta tartibsizliklar keltirib chiqarishi mumkin. Tojikistonda ham, Qirg'izistonda ham va O'zbekistonda ham.
Грузияда 2008 yılgi uruş, 2009 yılgi 5 günlük uruş ve Ukrayna'daki uruş, Baltık boyu davlatlar hop çıkıp gitti, ola kutuldu. Ola hazır Avrupa İttifakı'ya koşulup, hemen NATO'nun kanatı astiga o'tdi. Endi Rossiya mana shu nimalarini o'zini nima ambitsiyasi, hukmdorlik ambitsiyasini hamisha saqlab turibdi. Biz Rossiyani hukmdorlik siyosatiga qarshi bo'lganda biz o'z mustaqilligimizni qadriga yetaylik degan ma'noda qarshi bo'lamiz. Mustaqil O'zbekistonni Rossiya ikki dunyoda orzu qilmagan. Hozir ham hali istamaydi. Hozir ham imkon bo'ldimi? Mana shu sobiq respublikalarda hammasini Rossiya yana o'ziga qo'shib olib, yana hukmdorlik qilib, unda qozoqda ham huquqi, o'zbekda ham, qirg'izda ham, tojikda ham, Ozarbayjonda ham, turkmanda ham hammasini insoniy huquqlari oyoq osti bo'ladi. Faqat Rossiyani huquqi ish beradi, Rossiyani tili, rus tili, davlat tili bo'ladi va boshqa millatlar boshqa sort egalari sifatida. Xuddi biz 70 yil qanaqa Rossiya tuzi, haliga rus shovinizmi ostida yashagan bo'lsak, rus millatchilari ostida, rus davlatining buyuk shovinizmi, buyuk og'achilik nimasi ostida yashagan bo'lsak, bayroq ostida ana shunday yana hayot qaytishini ular orzu qiladi. Endi bugungi voqeamizga qaytsak, Qozog'iston umuman O'rta Osiyo respublikalari ichida O'zbekiston prezidenti Islom Karimov va Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev hamisha Vladimir Putinning nimasiga kelgan, tamog'ida bir suyak bo'lib turgan. Bular ikkovi birinchidan yosh katta, eng uzoq yillardan buyon ikkita respublikaga ikkovi ham rahbarlik qilib kelayotgan edi. Ikkovi ham o'ziga xos obro' e'tiborga ega. Putin bular bilan o'ylab muomala qilardi. Xususan Islom Karimov bilan. Islom Karimov hukmdorlik qilgan yillarda O'zbekiston o'z yo'lidan ketdi. Hech qachon Rossiyani haligisiga 100% o'zini Rossiyaga berib qo'ymadi. Shu uchun ham Islom Karimovni 16 yilgi kutilmagan vafoti Rossiya uchun, uning prezidenti uchun juda orziqib kutilgan kun edi. Mayli, bu masalalarga biz qaytmaymiz. Islom Karimov vafot etganidan keyin Rossiya prezidentining o'ylab muomala qiladigan bitta rahbar qoldi. Bu Nursulton Nazarboyev edi. Nursulton Nazarboyev bilan o'ylab muomala qilishga majbur edi. Men bitta kichkina voqeani sizga aytmoqchiman. Agar eslaringizda bo'lsa, bir muncha muddat oldin barcha respublika xavfsizlik idoralarining rahbarlari Putin bilan Moskvada uchrashganlarini eslaymiz. Unda Rustam Inoyatov Putin bilan bir stolda o'tirib, barcha ittifoq respublika nimalari rahbarlari Moskvada, keyin ular Belarusiyada Minskdagi bir qaysidir uchrashuvda ham birga bo'lishdi. Ana shu uchrashuvdan bir kun, ikki kun o'tib, nimada Moskva da va bir ikki joylarda Volgogradda shekilli metro portladida, unda o'zbek yigiti, haligi qirg'izistonlik bo'lgan lekin o'zbek yigiti aybdor deb topildi. Agar eslaringizda bo'lsa, keyinchalik bu yigitni o'zini va akasini qamashdi, uni otasi murojaat qildi Rossiyada, Rossiya grajdani ekan, Putinga hatto Qizil maydonga borib tiz cho'kib Putinga yalingan holatlarini biz telekadrlar orqali ko'rganmiz. Ana o'shanda agar eslaringizda bo'lsa, birinchi bo'lib rossiyalik student yigit ushlanib e'lon qilindi va Nazarboyev Putinga telefon qilib juda qattiq dag'dag'a qilgandan keyin 6 soat ichida qozog'istonlik ushlangan yigit haqidagi ma'lumotlar yo'q qilinib, Qirg'izistonda tug'ilgan o'zbek yigiti ushlandi va o'sha hozirga qadar aybdor sanaldi. Keyinchalik uni Bishkekdagi qaysidir kasalxonadan maxsus xizmat xodimlari o'g'irlab ketib, Rossiya FSBsi o'g'irlab ketib, keyin Rossiyada bir film, hujjatli film ko'rsatishdi. U bola ostanovkada turganda uni ushlaydilar va uni orqasidan granata chiqadi. Shunda otasi aytdiki, bu o'g'limizni bizni o'zimiz bitta kasalxonada davolanayotgan joyda o'g'irlab ketuvdilar. Endi uni majbur kinoga olish uchun mana shunaqa rolga qo'yib
haligi qilishdi deb eslaringizda bo'lsa agar. Demoqchimanki, Qozog'istonlik o'shanda maxsus xizmat xodimlari hammasi Rossiyada Putinni huzurida bo'lib, keyin ular boshqa respublikaga borib o'zlarini yig'ilishlarini o'tkazganidan 2 kun o'tib mana shu voqea bo'ldi. Bizga kelib tushgan ba'zi ma'lumotlarga qaraganda, ekspertlarning fikriga qaraganda, o'shanda maxsus xizmat rahbarlari qaror qilishganki, O'rta Osiyodan kelgan chiqqan o'zbeklarni terrorchilikda ayblab, haligi e'lon qilish butun dunyoda ham Rossiyani FSB'si ishlayapti degan ma'noda, ham o'sha terror hujumi yo'qolmagan degan ma'noda bir uyushtiradi bular ko'p narsani o'zlari, mana shu maxsus xizmatlar. Mani fikrimcha, endi mani taxminimcha mana shunday bo'lgan va o'shanda avval qozoq studentini ushlab haligi e'lon qilishga o'di, Nazarboyev to'palon qilgandan keyin bu tuhmat deb, ular keyin Qirg'izistonda tug'ilgan o'zbek terrorchi deb e'lon qilindi. Uni akasi ham o'zi ham hozirga qadar shularni bo'yniga qo'yilib ketdi mana. Men demoqchimanki, Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyevni pozitsiyasi juda ham keskin. U har doim bo'yiniga boravermaydi. Endi aytishim kerak, Rossiya, Putin O'rta Osiyo respublika rahbarlarini hamisha bir-biri bilan qayrab turishga harakat qiladi. Islom Karimovni qo'shni respublikalar bilan aloqasi yaxshi emasligiga birinchi navbatda o'zining quyushqonga sig'mas hatto harakati sabab bo'lsa, ikkinchi o'rinda o'sha Rossiyaning ham gijgijlovchi siyosati sabab bo'lgan degan fikrdaman. Endi mana O'zbekistonni yangi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qozog'istonga safar qilganida, uni katta mehr-muhabbat bilan Nazarboyev kutib olganida, butun qozoq xalqi uning ularning ko'zlaridagi quvonch, o't Mirziyoyevga bo'lgan mehr-muhabbat xuddi shunaqangi katta e'tibor Tojikistonda bo'ldi. Imomali Rahmonov bilan Shavkat Mirziyoyevni bir-biriga bo'lgan do'stona munosabatlari, bu ikki davlat rahbarining xalq oldiga chiqib bayram konsertidan oldingi nutq aytishlari va qayta-qayta quchoqlab o'pishlari, umuman Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin qo'shni davlat rahbarlari bilan ham shaxsiy munosabatini, ham davlatlar aro munosabatda, ham xalqlar orasidagi munosabatlarni yangi pog'onaga ko'tarib, yaxshi yo'lga qo'ya boshlagani kunlarda men Rossiya matbuotini diqqat bilan o'qidim. Men bugun aytmoqchiman, ochiq birinchi marta, men shu paytga qacha aytmay turardim, bu bir aligiga kirmasin deb, noto'g'ri tushunilmasin deb bugun aytmoqchimanki, agar siz ham o'sha kunlardagi Rossiya matbuotini arxivdan olib varaqlasangiz, Rossiya juda katta bir haligi bilan bu nimalarni yoritmasi, qizg'anchiqlik bilan, rashk bilan munosabatda bo'ldi. Ular istamadi, men shunga hayron qoldim, Mirziyoyevni Qozog'iston bilan do'st bo'lishini, Tojikiston bilan do'st bo'lishini, Qirg'iziston va Turkmaniston, Ozarbayjonlar bilan do'st bo'lib, qadrdon bo'lib ketishini Rossiya istamasligini men ana o'sha Mirziyoyev Qozog'istonga va Tojikistonga safar qilganda Rossiya matbuotini, televideniyasini ko'rib, men shunga ishonch hosil qilgan edim. Umuman olganda, masalan, bir rahbar Islom Karimovni odati bor edi, u qaysi viloyatga rahbar qo'yar ekan, o'sha rahbarni bitta yo ikkita o'rinbosarini unga qarshi bo'lgan odamlardan qo'yardi. Xususan vazirliklarda ham xuddi mana shunaqangi ish qilardi. Bosh vazirni ham bitta yo ikkita o'rinbosarini unga qarshi bo'lgan haligi raqiblaridan qo'yardi. Mana bosh vazir bo'lgan bo'lsa Abduhoshim Mutalov hamisha unga qarama-qarshi qilib Ismoil Jo'rabekovni qo'yib qo'ydi. Yoki bo'lmasa Shavkat Mirziyoyev bosh vazir bo'lganda 13 yil davomida hamisha Rustam Azimovni unga qarama-qarshi qilib qo'yib qo'ydi. Masalan, men o'zim guvoh bo'lgan voqealarni aytsam, men keyingi paytda 3 marta qamalib chiqqanimdan keyin yana bosh muharrirlikka tayinlangan paytimda Islom Karimovni menga bo'lgan alohida bir mehri tufayli men tashqi iqtisodiy aloqalar vaziri Elyor G'aniyevning rahbarligida nashr qilinadigan Delavoy partner O'zbekistonga hamkor va biznes partner nomli o'zbek, rus va ingliz tillarida chiqadigan 3 tilli gazetani bosh muharriri bo'lganimda Elyor G'aniyev tashqi iqtisodiy aloqalar vaziri ham bosh vazir o'rinbosari bo'ldi 2 marta. Umuman tashqi iqtisodiy aloqalar vaziri bo'lganda uni o'rinbosarlaridan masalan
1-2 kişi hamisha u bilan konfliktga boradigan, unga qarama-qarshi bo'lgan odamlarni qo'yib qo'yardi. Chunki bu bilan Islom Karimov hamisha shu o'sha rahbarlarni o'zini o'rinbosarlari bilan konfliktga borgan rahbarlar tepadan qo'rqib turadi. Bu tabiiy. Ana shuning uchun ham har bir rahbar uzoqroq ishda qolmoqchi bo'lsa, qo'l ostidagi odamlarini atrofiga ularning raqiblarini qo'yib qo'yadi. Vlastvoy i razdelay i vlastvoy degan ruslarda bir maqol bor. Bo'lib tashla va hukmronlik qildi. Viloyatlarda ham u kishi masalan Qashqadaryoda Temir Xidirovni viloyat hokimi qilganda Ozod Davronovni unga muavvin qilib qo'ydi, zam qilib qo'ydi. Ozod Davronov hamisha Temir Xidirovni tanqid qilib kelardi. Mana shunaqangi ajoyib odatlari bordi Islom Karimovni. Bugun Kreml ham mana shu Islom Karimovni ustozi deb biladi, Vladimir Putin deb bizga o'xshab va Islom Karimovdan o'rgangan. Vladimir Putin Islom Karimov bilan o'ylab muomala qilardi. Hushyor bo'lib muomala qilardi. Shu uchun Kremlga yoqmagan mana shu Qozog'istonni kechagi Birlashgan Millatlar tashkilotidagi betaraf qolishi. U Rossiyani himoya qilish kerak edi. Mana endi ko'rib turibsiz, bu ko'rsatuvda Nazarboyevga va Qozog'istonga qarshi gaplar yangrayapti. Qozog'iston siyosatchilari esa endi bu bir ko'rsatuv, endi biz bunga munosabat bildirib o'tirmaymiz deydi. Nima munosabat bildiradi? Rossiyadagi qudratli bir davlatni oldida Qozog'istonni, Qozog'istonni xalqini yarmidan ko'pi o'ris tilli o'zi. Qaraganda va ana bu nimalar nima edi ana bu ba'zi bir nimalari Rossiya bilan chegaradosh joylari 70-80-90% ruslardan iborat. Qozog'istonda juda qiyin masala bu. Ruslarga qarshi bora olmaydi ular Rossiyaga. Rossiya hamma joyda tartibsizliklar keltirib chiqarishi mumkin. Siyosat juda qiyin va og'ir narsa. Men Shavkat Mirziyoyevga juda qiyin ekanligini yaxshi bilaman. Men yana o'sha nimaga qaytmoqchimanki, endi Shavkat Mirziyoyev juda hushyorlik bilan, diplomatiya bilan Putin bilan aloqani buzmay yurish kerak. Albatta, O'zbekiston va Rossiya munosabatlari hech qachon buzilishini men shaxsan istamayman, chunki biz Rossiyani, uni prezidentini shaxsan jurnalist sifatida o'zimiz diktatorlik tuzumlarini tanqid qilsak ham, lekin geopolitik nuqtai nazaridan O'zbekiston Rossiyasiz umuman O'rta Osiyo respublikalari Rossiya bilan ko'p jihatdan bog'liq. Iqtisodiy jihatdan va boshqa jihatdan harbiy masalalarda ham Rossiyani ko'magiga muhtoj. O'zbekiston Afg'onistonni yaqinida turadi, chegaradosh. Afg'onistondan hamisha bizga tahdid qilib keladi toliblar yoki bo'lmasa boshqa kuchlar. Rossiya albatta bu yerga juda kerak bo'ladi va Rossiyani himoyasiga hamisha muhtoj bo'ladi O'zbekiston va O'rta Osiyo respublikalari. Men bugun umuman navbatdan tashqari ko'rsatuvimizda mana shu Rossiyaning O'rta Osiyo respublikalari va mustaqil yashashga, mustaqil fikrlashga harakat qilayotgan rahbarlarga bo'lgan tazyiqlari haqida gapirmoqchimiz. Tojikiston ham Imomali Rahmonov ham Rossiyasiz hech yoqqa bora olmaydi. U yerda Rossiyani diviziyalari mavjud. Eng katta xavf birinchi galda Tojikistonga Afg'onistondan. Shu uchun ular tamomila Rossiyani aligisida. O'zbekiston, Qozog'iston va boshqa respublikalar ham o'zini mustaqil harakati bilan, mustaqil siyosati bilan hamisha Rossiyaning va Vladimir Putinning xususan aligisiga g'azabiga duchor bo'lib kelishi mumkin. Shuning uchun ham O'rta Osiyo respublikalariga rahbarlik qilish juda qiyin. Masalan, Qirg'izistonda demokratiya ancha nima rivojlangan, mana hozir Qirg'izistonni bugun parlamentida bosh vazirning hisoboti qabul qilinmadi. Bosh vazirni dabdarasini chiqarib, uni aligi qilishdi. Deputatlar rosa aligi qilib silkitishdi uni. Lekin baribir prezidentni nimasi u qadar kuchli emas u yerda. Parlament juda mustahkam, demokratiya juda kuchli. Baribir oldingi prezident Almazbek Atambayev Sotsial demokratik partiya rahbari Vladimir Putinni qo'llovi bilan hokimiyatga kelgan edi va Vladimir Putinni qo'llovi bilan ishladi.
Qirg'iziston o'zini munosabatlarini Rossiya bilan hech qachon yomonlashtirmadi. Hozirgi rahbar ham, hozirgi prezident ham bevosita Rossiya bilan yaxshi munosabatlarni yo'lga qo'yishga va'da bergan va shu tizimda, shu yo'lda ketayotgan rahbar. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni ham juda og'ir va mashaqqatli diplomatik munosabatlar kutadi Rossiya bilan. Hamma masalada unga ko'r-ko'rona quloq solib ham bo'lmaydi Rossiyaga. Bu yerda o'zini obro'yini va yuzini O'zbekiston davlati saqlab qolish kerak. Hali mana yillar o'tavergan sayi Shavkat Mirziyoyevning oldidagi bu muammolar ham nechog'liq katta va mashaqqatli ekanligini biz hali ko'ramiz. Rossiyaning qovog'iga qarab, Vladimir Putinning qovog'iga qarab yashash bu juda qiyin, lekin boshqa ilojimiz yo'q. O'rta Osiyo respublikalarini tushunish kerak geopolitik nuqtai nazardan. Shuning uchun ham men istardimki Shavkat Mirziyoyev Vladimir Putin bilan do'stona, samimiy, hozircha yaxshi munosabatlar. Shu munosabatlarni buzmasligi kerak. Birlashgan Millatlar Tashkilotida O'zbekiston hamisha Rossiyani himoya qilib kelayotganligini shu nuqtai nazardan bizni siyosatchilar, ekspertlar, tahlilchilar, jurnalistlar to'g'ri tushunish kerak. Biz malomat toshlarini otavermasligimiz kerak. O'zbekiston qanaqa sharoitda, qanaqangi geopolitik, geografik nuqtai nazardan yerda joylashgani, bizda dengizlar yo'qligi, biz Yevropaga va boshqa davlatlarga dunyoga chiqish uchun Rossiyaga va boshqa davlatlar orqali chiqishimiz lozimligini biz unutmasligimiz kerak. Bir so'z bilan aytganda o'rtoqlar, Nursulton Nazarboyev bilmadim qanaqa munosabat bildiradi, u odam juda og'ir bosib karvon. Men bir narsani aytishim kerak. Rossiyaga Qozog'iston umuman yoqmagani avvaldan ma'lum edi. Masalan, men bir narsaga e'tibor qilganman. Bu meni shaxsiy fikrim albatta, ehtimol men xato qilarman. Men Moskvada o'qiganman, Moskva universitetining jurnalistika fakultetini bitirganman. Men ruslarga nisbatan, rus xalqiga nisbatan, mana hozir millionlab o'zbeklarni o'z bag'riga olgan Rossiya xalqiga nisbatan men juda yaxshi munosabatdaman va meni ruslardan do'stlarim juda ko'p. Lekin Rossiyaning bugungi hokimiyatdagi rahbariyatiga mening jurnalist sifatida e'tirozlarim bor. Shu ma'nodaki diktatorlik boshqa davlat va millatlar manfaatini oyoq osti qilish hisobiga faqat o'zini va o'z haligi ambitsiyalarini o'ylash siyosati bizga yoqmaydi. Men bir narsani aytishim kerak, Qozog'istonning prezidenti Nursulton Nazarboyev baribir aqlli rahbar Islom Karimovga qaraganda va tajribali rahbar Islom Karimovga qaraganda ham siyosat masalasida ham iqtisod masalasida. Nima uchun? Men Moskvada o'qigan paytda ham Rossiyada umuman o'zbek muhojirlari yo'q edi. Qozog'istonlik juda ko'p talabalar bor edi men o'qiganda. Keyingi 25 yildan keyin ham O'zbekistonda Rossiyada o'zbekistonlik muhojirlar ko'payib to'lib ketdi. Lekin biror dona qozoq muhojirini uchratmaysiz. Balkim keyin paydo bo'lmagan bo'lsa, men keyingi 25 yilda bu Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyevning haligisi siyosatining mahsuli. U o'z xalqini hech qachon Rossiyaga muhojir qilib qo'ymadi. Qozog'istonda ozmi ko'pmi demokratiya hamisha bo'ldi. Qozog'istonda prezidentni tanqid qiladigan matbuot, rasmiy matbuot hamisha ochiq bo'ldi. Qozog'istonda muxolif kuchlarga minbarlar hamisha berildi, yopilmadi. Xuddi bizda O'zbekistondagiday. Shu ma'noda imkon qadar albatta demokratiyani u ozmoz berdi, har qalay nisbatan. Qozog'istonda juda erkin, Qozog'istonda tashqi haligi chet el mashinalari kelib, chet el bizneslari rivojlangani 25 yildan buyon shunaqa. Lekin O'zbekistonda biz bunday siyosatni ko'rmadik to Shavkat Mirziyoyev davriga qadar. Men yana boyagi gapimga qaytamanki, Rossiyada qozoq muhojirlarini qora ish qilib yurgan, ko'cha supurib yurgan qozog'istonliklarni uchratmadik biz 25 yil. Tojiklar, o'zbeklar va qirg'izlar to'lib ketdi qora ishlarga. Qozoqlarni biz faqat oliy o'quv yurtlarining
chiroyli kiyingan talabalar sifatida ko'rishga o'rganib qoldik. Yoki Rossiyaning yaxshi kompaniyalarida ishlaydigan professional bilimli qozoqlarni biz ko'p ko'rdik. Lekin qora ish qiladigan, ko'cha supuradigan, musorni yaxshiliklarda tozalaydigan, haligi musorlarni toshib yuradigan nimalarni biz qozoqlarda uchratmadik. Mana shunga qarab ham Qozog'iston prezidentiga qaysidir ma'noda baho berish mumkin. Bu narsa albatta Rossiyaga yoqmaydi. Rossiya istaydiki, qozoqlar ham u yerga borib gastarbayterlik qilishini. Shu ma'noda ham Qozog'iston prezidentini siyosatini qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Rossiya mana shu masalalarda ham hamesha ichida bir qandaydir nima saqlab kelgan adovat Qozog'istonni boshqa respublikaga qaraganda qozoqlar nima uchun kelib bizga haligi qilmaydi deb. Shu ma'noda aziz do'stlar, biz aytmoqchimizki, Qozog'iston vakilining Birlashgan Millatlar Tashkilotida Rossiyani qo'llab ovoz bermay betaraf qolgani uchun Kremlning g'azabiga uchragani haqida biz bugun o'z munosabatimizda aytdik. Yakun qilib aytmoqchimizki, Qozog'iston bilan Rossiya o'z do'stona munosabatlarini tiklab olishini orzu qilamiz. Ular albatta bu bilan bormaydilar konfrontatsiyaga, chunki Rossiyani har tomonlama qo'li baland, ular shantaj qilyapti hozir siyosatchilari. Biz bo'ya ko'rsatgan ko'rsatuvga qaraganda. Shuning uchun aziz do'stlar, biz yarim soatdan 5 minut oshib ketdi. Biz bugungi navbatdan tashqari ko'rsatuvimizni Qozog'istonga nisbatan Kremlning favqulotdagi g'azabi deb sarlava qo'ysak bo'ladi. Biz mana shu ma'noda hammani hushyorlikka, butun O'rta Osiyo respublikalari aholisini va rahbarlarini juda Rossiyaning oldida burchdorlik, haligi geopolitik nuqtai nazaridan burchdorlik qandaydir bir nimasi borligini biz inkor qila olmaymiz, lekin baribir aqlli bo'lish kerak davlat rahbarlari. Mana shunday bir vaziyatlarda ham chiqib ketish bu vaziyatlardan va Rossiya bilan o'z haq huquqini berib qo'ymagan holda do'stona munosabatlarni saqlab qolishga harakat qilishimiz kerak. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu borada hozircha juda chiroyli, juda hushyor, juda diplomatik yo'l bilan boryapti. Mana shunday borish kerak. Biz ham Rossiya bilan xuddi Qozog'istonday ertaga har xil konfliktlar bo'lishini istamaymiz. Bizda rahbarlarimiz Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston oliy rahbariyatiga olib kelgan uni komandasi, o'ylaymanki, Rossiya bilan hamisha bir xil munosabatda, samimiy va do'stona munosabatda bo'ladi deb biz bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Siz Kanadaning Toronto shahridan muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Qozog'istonga nisbatan Rossiyaning, Kremlning favqulotdagi g'azabiga sabab bo'lgan Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi bir haligi ovoz berish asorati yoki bir ovoz berish mahsuli haqidagi ko'rsatuvimizni tomosha qildingiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat aziz do'stlarim.